Boshimni egmayman. O'ylama, dunyo. Qattiq zarba bersam, yiqiladi deb, bir qalqishim mumkin sarxushdek. Goho tashvishlardan bersang kutilmagan sep. Balki dol bo'larman qaddim egilib. Balki oqsoq, balki so'qir bir sayyoh. Fig'onlardan ketar tanam bukilib. Ammo yiqilmayman. Bardoshdir hamroh. Taqdirning sinovi bu bir imtihon. Dunyo, ko'z ko'zlama injullaringni. Senga menda yo'qdir kek va intiqom. Ko'zimga surtaman qayg'ularingni. Qarog'imda mungni ko'rib suyunma. Labimda bir qatra tabassum yashar. Yig'lamadi dema, bekor kuyunma. Men hayot ekanman, kulgular yashar. Yiqilishim mumkin. Qachonki, ishon, ruhim vujudimni tark etar chog'i. Shunda ham zaminga qulurman. Shu on tanamni yashirar Tangri tuprog'i.